Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Arkamda turgan Lachin kompaniyasi deyishli bo'lgan yangi pokoleniyadagi murabbiyimiz 3000lik motor miya bo'ladi. 150 km yurib beradi, bir zaryad bilan 2 tonnalik bo'ladi. Hamma narsasi bor ekan mendan boshqa. 2 yil garantiya. Qaranglar, to'g'ri eshitdingiz, 2 yil garantiya beriladi. Yana 3 plombasi ochilmasa, 3 akkumulyator ochilmasa, 2 yil garantiyasi buzilmaydigan. Keyin omda datchiklar ham bor. No datchik bu hali bilinmagan, shuning datchiklari bor ekan. Yana keyin miyasi o'zini o'zi sovutadi, 3000lik. O'zini o'zi sovutadi. Hali bunaqasi bo'lmagan. Endi resollarni e'tibor berasiz, o'ta mustahkam chiqqan ekan. Romlar ham dim quvvatli, qalin, dim qalin etib ishlangan ekan. Oyoqda tormoz bersangizlar bo'ladi. Namda yonishlari yana zaryadlarni ko'rsatib turadi. Tortish ham dim jonli ekan, tez yuradi. Bunda skorost tezliklari yana 1 2 3 shundan keyin zadnisi, perednisi, bu nasi yakadoni, oldini, bunda yana dalnisi, povoroti, bipillatadoni ham ishlatadi. Keyin oldindan videoni ko'rishingiz mumkin. Ikki yonboshda bor, keyin 10 o'rin qo'yib ketganlar. Kobaltda mana nasi chiqmagan-ku, magnitofon. Bundan shuni chiqarmabdilar ekan, o'zlaringiz qo'ysangizlar bo'ladi, xohlaganlardan farni qo'ysangizlar bo'ladi. Hatto joy qoldirib ketganlar olib turib qo'yaverasizlar. 2 tonna bo'ladi, dim baquvvat ekan. 2 yil garantiya beriladi. Ham dim yumshoq ekan, uning nalarni bildirmaydi, yomonlarni bildirmaydi ekan. O'zingiz kelib haydab ko'rib, bemalol amin bo'lishingiz mumkin. Inamda jitkisi, пониженныйsi, keyin bunda jitkisini tormozi jitkisi ekan. Jitkisini tormozida sразу bossangiz ushidi ekan. Keyin motori ham. Motorning kattaligini qaranglar. Mana novlikini bilmadim to'g'risi. Hamma o'zi bor ekan, aytdim-ku. Yo'q, o'zini o'zi yo'q ekan. Mana motori ko'rishingiz mumkin. Bu ham 5 bo'ladi ekan. Yo desam, zadniy mosti dim quvvatli bo'ladi ekan. Resollar ham quvvatli, o'zi ham quvvatli, xullas вообще zo'r narsa ekan. Yillik to'lovi 20 mingdan chiqarib beramiz. Kunina 20 mingdan chiqadi imtiyozli kreditda. Xohlasangsizlar naqd pula 28 milliondan kelishtirib beramiz, dostavkasi ichida kelaverasizlar. Gap yo'q, lekin bitta like yaqqan bo'lsa, prosta gap bo'lishi mumkin emas. Murabbiyning yangi avlodi. Sog' bo'ling, boy bo'ling. Rahmat e'tibor uchun.